Многопрофильная клиника доктора Максудовой, DMC, это клиника с широким спектром амбулаторно-поликлинических хирургических услуг с реабилитационной и стационарной помощью. Клиника оснащена современным диагностическим, оперативным, реабилитационным и лабораторным оборудованием ведущих мировых производителей из Европы, США и Японии. Оснащенность современным, очень точным и инновационным медицинским оборудованием позволяет оказать практически весь спектр медицинских услуг на основе уникальных технологий. Одним из главных направлений нашей клиники является офтальмология. В клинике DMC доктора Максудовой проводит комплексное обследование пациента и постановку диагноза высококвалифицированными специалистами с учетом индивидуального подхода и проведения хирургического или консервативного лечения. Мы с гордостью говорим, что в нашей клинике решаются все проблемы со зрением. Основная цель клиники доктора Максудовой – создать для пациентов наиболее приятную атмосферу пребывания, учитывая их пожелания. Добро пожаловать в нашу клинику! Инсон қадри яна улуғланды. Хар жабхада талим сифатига эътибор янада күчәйтирилди ва көп-көп ислоҳатлар ўтказилди. Хусусан бизни ўзимиз жамоамизда ҳам мана шу йилимиз жуда бир сермазмун ва натижаларга бой йил бўлди десам адашмайман. Чунки болаларимиз орасида күчәйиб бораётган миопия, яъни узоқни кўра олмаслик hammamizni albatta xavotirga soladi. Bizni davlatimizda, bizning yurtimizda ham 30%ga yaqin bolalarimiz afsus mana shunday kasallik bilan aziyat chekadi. Biz mana shu yo'nalishda juda ko'p ishlar qildik, tadqiqotlar olib bordik, bepul tekshiruvlar o'tkazdik va hozirgi kunda dunyoda eng oldingi innovatsion yo'nalishlar bo'lgan o'rta kiritadik, ya'ni tungi linzalar tungi linzalar kechasi qo'yadi bemorga uxlaganda ertalab turgandan keyin olib qo'yiladi va bemorning ko'rishi 100% tiklanadi. Bolalarimizning hayot tarzi o'zgaradi. Bolalarimiz demak o'zi xohlagan yo'nalishida sport bilan shug'ullanishi, ilm-fan bilan shug'ullanishi hech tomondan cheklanmaydi. Mana shu narsalarga biz oxirgi paytda juda katta e'tibor qilib miopiyani nazorat qilish markazi tashkil etdik va O'zbekistonda birinchi bo'lib miopiya yo'nalishida klaster yaratdik. Demak, mana shu tungi linzalarni biz 2 yil davomida chet ellik hamkorlar bilan Ispaniya, Angliya, Shveytsariya bilan hamkorlik qilib, investitsiyalar qilib, mana shu linzalarni ishlab chiqaradigan ilmiy-texnik innovatsion laboratoriya yaratdik. Va hozirgi kunda biz mana shu linzalarni ishlab chiqishni boshladik. Nafaqat buni qildik, yana buni xalqimizga yanada yaqinlashtirish maqsadida mana birinchi Toshkent shahrida birinchi Darxonda filialimizni ochdik. Kuni kecha buni ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Ya'ni laboratoriyaning ham ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Klaster deyishimning yana ikkinchi sababi shifokorlarimiz orasida ularni o'qitish va shu yo'nalishda ularni tayyorlashga e'tibor qildik va programmalar yaratib Sog'liqni saqlash vazirligida tasdiqladik bu programmalarni va hozirgi kunda biz demak shifokorlarni ham shu yangi innovatsion yo'nalishda o'rgatishni boshlaymiz. Butun dunyoda 60tagina ishlab chiqaruvchi bor ekan innovatsion linzalarni. Biz 61-chisi bo'lib O'zbekistonda ochdik. Demak, insonni qilib bo'lmaydigan ishini o'zi yo'q. Mana Angliyadan ham hamkorlarimiz kelishdi mana shu ochilish marosimlarida. Ular ham O'zbekiston bilan tanishib, ular hayron qolishdi. O'zbekistonning shunaqa chiroyli rivojlanayotgani, O'zbekiston shunaqa chiroyli klinikalar borligi, shunaqa texnika, ilm-fan rivojlanayotganini umuman Toshkentni aylanib ular hayratda qolishdi. Turin universitetining iqtidorli yoshlari bilan birga ularni moliyalashtirib yordam berish natijasida klinikamizga robot diagnozini qo'ydirdik kuni kecha. Ya'ni u nima qila oladi? U kelgan bemorni har birini mana shu diagnostikadan bepul o'tkazish mumkin. Ya'ni uni bo'yi, vazni, tana harorati, qon bosimi, pulsi va
qon tarkibidagi kislorodning miqdorini va vazn bilan bo'yni orasidagi raqobat, ya'ni ortiqcha vazni bo'lgan insonlarga beradigan tavsiyalarini ham hammasi mana shu robotda bor. Mana shu iqtidorli yoshlarning ko'pligi, ularni juda ham ko'p yangi ixtirolar qilayotganini ko'rib xursand bo'lasan, yashaging keladi yana. Mana shu yangi yil arafasida har biringizga mana shunday ezgu niyatlar va albatta niyatlaringiz va mehnatlaringizni natijasini mana shu yil 100 barobar, 1000 barobar ko'rishingizni tilayman. Har biringizga sog'lik, salomatlik, oilangizga fayzu baraka, tinchlik, xotirjamlik tilayman. Yangi yilingiz har biringizga bayram muborak bo'lsin. Chin qalbimdan har biringizni tabriklayman.